Maftunkor O'zbekiston ko'rsatuvi ijodiy jamoasining Qashqadaryo viloyatidagi Hisor davlat qo'riqxonasi bo'ylab safari davom etadi. Dasturimizning o'tgan sonida qor qoplonlari izdan tushib, imkon qadar bu noyob jonivorlarni tasvirga olgan va ular haqida hikoya qilgan edik. Ob-havo sovuq bo'lgani bilan unga moslashdikmi yo kuchli charchoq sababmi? Har qalay tunda unchalik ham sovqotmadik. Miriqib uxlaganimiz uchun yaxshi kayfiyatda tongni qarshiladik. Oho, bismillah. Ko'ring aka, sovuq. Sovuq. Bu havo ham bitibdi-ku. Sovuq. Shu tufayli ular tik qoyliklarga ham bemalol chiqib ketib, uzoq masofalarga sakray oladi. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz jarayonida ana shu kiklarning ajoyib hayoti haqida hikoya qilamiz. Jazir aka, sovqatmasizmi? Sovuq lekin. Sovqatdim. Endi asosanchi, bilasizmi qachon sovuq bo'ldi? Soat 3-4 larda. Juda izg'irin bilindi ham, shamol bilan sovuq bo'ldi. Uni baribir o'shanga yarasha issiq kiyimlar ham bor edi, ichkaridanchi. 2-3 kişi bulundan ki. Ortadılar Mersela'nı. Ake, beni kete kete konu sizi çoğu izlep koydum. Yertalap kurtardım. Rahmet, barızga şükür. Yertalap... Şimdi, fakat kök çoydu uzunmaz bu. Bunda, acı tav giyoklardan... Cüda şifa baş çoyla bu. Hazır. Yürüyünüz gelesin. Hazır. Kuchimiz, ishtiyoqimiz yurishga, ajoyib manzaralarni, jonivorlarni tasvirga olishga tashna bo'lib turibdi. Kartoshka pishibdimi? Qarang, shohba sal pishmadimi kartoshka? Qachon qo'yibdingiz kartoshka? Kartoshkani hozir ko'ramiz aka, har yili kasovimiz. Bir 15 ming bo'ldimi? Hali indamayman bo'lmasa. Hali indamayman. 15 ming bo'lsa bo'yim, men ko'rdim pishmaganini. Ha, bo'ldi aka. Pishsin-ki. Nonushta qilib kerakli lash-lushlarimizni olib yo'lga tushdik. Bugun va'da qilganimizdek, qor qoplonlarining asosiy o'ljasi bo'lgan qorli cho'qqilarda yashaydigan Sibir tog' echkilari hamda tog'u toshni makon tutgan boshqa jonivorlar haqida hikoya qilishni maqsad qilganmiz. Shovqin chiqarmasdan ohista yurish, har narsaga e'tiborli bo'lish biz uchun ham odatiy holga aylanib qoldi. Qorli cho'qqilarga bot-bot qarab, dara bo'ylab harakatlanayotganimizga ham 2 soatdan oshdi yo'q. Mana mukofoti. Ana bir suruv bo'lib Sibir tog' echkilari yuribdi. Sizlarni chaqirganim kiyiklar bor. Qayerda o'tasiz? To'g'riga mana, qarang to'g'ri. Ha, ko'rdim, hayli. Ko'rdim, hey, buzuq qo'yalarga yuribdi. Ha, ko'rdingizmi aka? Ko'rdim. Sekin aka. O'zi kiyiklar ham odatda shu kechqurun, shom payti yoki ertalab o'tlar jarayonida yursa, qish vaqti oziqqa kamligi uchun ularni kun davomida oziqlanib yurganlarni uchratish mumkin. Hozir biz ham pastga tushayotganda ularni ko'rib qoldik. Umuman aka, mana bu Sibir tog' echkilarining takalarining vazni 120 kg gacha bo'ladi deb eshitgandik. Shu qanchalik to'g'ri?
5 yoshli, 6 yoshli, yosh katta sibir tog ichkilarini takalari, o'shalarni vazmi ko'proq bo'ladi. Endi o'sha sibir tog ichkilari asosan dekabr oyi qo'shiladi. Keyin may oyi borib bo'lalaydi. Birdan ilashib ketolmaydi uni orqasidan bo'lasa. Shu sababli to orqasidan ilashib junaganga qadar 2-3 kun o'sha shox shabaga ko'mib, o'sha atrofiga o'tlaydi. O'zi oziqlanadi, keyin kelib yana o'sha uloqcha boyaga uloqlarini ochib emizadi, boyaga ilashtirib, keyin asta-asta orqasiga ilashtirib olib chiqib ketadi. Ularning tuyoqlari mana shunday tik qoyalarga ham bemalol chiqib ketishi uchun qulay tuzilishga ega. Uzun mo'ynasi esa izg'irin sovuqdan saqlaydi. Sibir tog' echkilarining bolalari barcha hayotiy ko'nikmalarni onasidan o'rgansa-da, urg'ochilari voyaga yetgach ham ona echki bilan bir suruvda yuradi. Takalari esa bir guruh bo'lib qorli cho'qqilarga chiqib ketadi. Faqatgina ko'payish davrida urg'ochilarning oldiga kelishadi. Bolalarga asosiy düşman qaysi jonivorlar? Endi bolalarga asosiy düşman birinchi navbatda u silovsin. Keyin boyagi tog' g'ajiri, keyin burgut, qoplon, qo'rqoploni asosiy düşmanlari. Bolalarni. Mana bu ko'payish davrida, o'sha qo'shilish davrida takalari bir oycha yuradimi birga shunda? Ha, bir oycha yuradi. Keyin bir oydan keyin o'sha yosh katta siz aytsiz, boyagi vazmi og'ir takalar. Yosh kattalari keyin-keyin ajralib, boyagi sarxatlarning eng yuqorgi qismlarida chiqib ketadi. 2 yoshli, 3 yoshli boyagi takalari bitta ikkitasi o'sha surukka qoladi. Ha, urg'ochilar suruk. Ha, urg'ochilar surugiga qolib ketadi. Bolasini asosan shu onasi katta qiladi-da ular. Ha, asosan onasi katta qiladi. Takalarning yordami tegmaydi. Asosiy shu onalari katta qiladi ulug'lar. Bu jonivorlar qorin g'amida o'tlashi orqali aksar o'simliklarning haddan tashqari o'sib ketishi va boshqa turlarni quyosh nuridan to'sib qo'yishining oldini oladi. Bular mana asosan o'simliklar deb gulxonalari yu urug'lari bilan ko'p oziqlanadi, tepa qismini ko'p yeydi o'simliklar. Tagi bilan yemaydi, mana asos tepa qismlarini yeydi. Mana daraxtlar barglari mana shunaqa oziqlanadi. Tunlarni qayerlarda o'tkazardi? Tunlarni asosan mana shu buzuq qoyalarda chiqib oladi. Mana bu kechqurun tog'da shamol turadi-da. Shamol esadi, kuchli shamol esadi. O'sha shamol panani olib, buzuq qoyalarda chiqib, tunni o'tkazishadi.
keyin yana ertalab vohli qoyalardan tushib o'tlaydi va soat 9 kunduzgi soat 9 ungacha o'tlab keyin o'ziga bir qulay joy topib yotadi to abiddan keyin soat 4 gacha soat 4 dan keyin yana o'tlash davom etadi. Shuningdek, kiyiklar va boshqa jonivorlar o'z mintaqasidagi bakteriyalar va o'simliklarning tarkibiy qismlari o'rtasida munosabatlarni ta'minlab turadi. Bu orqali ular ekotizimni me'yorida ishlashiga xizmat qiladi. Zero tabiatdagi barcha turli xil tirik turlar o'rtasida o'zaro ta'sir bo'lmasa, barqarorlik kamroq, ozuqa moddalari ozroq, energiya hamda minerallar harakati sust va o'simlik turlari esa siyraklashib ketadi. Oziqlanish vaqtiga mana masalan 10 ta yo 50 ta deylikmi 4 ta 5 tasi bir 3-4 tomondan turib olib kuzatadi. Yarim mana qolgani o'tlab, dam olgan dam oladi. Almashib bir-biri bilan mana shunaqa oziqlanadi. Atrofni kuzatib turadi. Ha, kuzatib turadi-da, ular kuzatgan vaqtda mana bironta hujum qiladi masalan qoplon hujum qilishi mumkin, qor qoploni. Bo'ri ham hujum qilishi mumkin. Bollariga burgut ham hujum qilishi mumkin. O'shandan nima yo'q? Endi brakonerdan bo'lishi mumkin-ku. O'shandan o'zini himoya qilish uchun qo'riqchilar bilan har tomondan kuzatadi. O'shanda oziqlanadigan oziqlanib, dam olgani dam olib, mana shunaqa hayot kechiradi ular. Agar unga xavf tug'iladigan bo'lsa, boya qo'riqchilar qanday ogohlantiradi? Bildiradi ular. O'zidan shunday kelganda tovush chiqaradi. Qanaqa ohang taxmin? Nima? O'shanaqa bo'ladi. Keyin qolganlar harakat keladi-ku? Ha, keyin bo'ldi o'shani o'sha nima qilsa o'shani orqasiga ketadi. U qochsa qochadi. U qo'riqchilarga asosan qandaylari turadi? Yosh kattalar turadimi? Yo'q, almashib turaveradi ular. Jo soqchidan nima ketmasa ular hech qanaqa xavfga qolmaydi. Qishda ozuqa kamligi sababli ushbu jonivorlar doimo harakatda bo'lishadi. Hozir ham ozuqa izlab boshqa cho'qqiga o'tib ketishdi. Biz ham ularning ortidan ergashdik. Chamasi bir soatlarda ularga yetib oldik. Tasvirchimiz shosha-pisha Sibir tog' echkilarini tasvirga olishga kirishib ketdi. Qo'riqxona xodimlari esa o'zlarining smart patrul dasturlariga ish jarayonlarini kiritish bilan band. Ikki kilometr qancha balandlikka turibsiz? Xarita bu adashasizmi? O'sha yo'lda shu orqali hamma anosi shunga bor. Dasturga kirdirgan. Yo'q, internet bilan emas. Bu Sputnik. Sputnik orqali ishlaydi bu. Qo'rxonani xaritasi shuni ichiga bor. Bir o'z qolib ketsangiz ham, bir yomg'irga adashsangiz ham, tumanga adashsangiz ham xarita orqali topa olasiz. Yaxshi ekan. Xohlagan joyingizga ishlaydi. Har oy pastga ilmiy xodimlarga bo'lim boshliqlarimiz bir kun belgilab o'sha kunga tushiradi. Kim qancha kilometr yurgan, kim nima ish qilgan, kim iz ko'rganmi, hayvon ko'rganmi, shularni pastdan ular kompyuterdan ko'rib, o'shanga yarashib baholanadi. Demak, bu orqali qaysi joyda qanaqa jonivorlar ko'proq uchrashi, ko'proq bo'lishini bilasizlar. Ha, bilamiz, ha. Yurgan yo'limizda nima qanaqa holat bo'lsa, shu holatlarni birdan shunga saqlant qilib ketaveramiz. O'zi mana shu takalarda kuchga to'lgan davrlar necha yildan? 5-6, 5-6 yoshdan boshlaydi, eng kuchga to'lgan, ha? Kuchga to'ladi. U necha yoshgacha bo'ladi shunda? 12
20 kiradı. 12 yaş, 13 yaşlıklarını kurgan bize. Kata karıp, küçüğünü boy verirdi. Tağı bu tamamda yan buladı mı ya? Köprü bu tamamda. Köprü, o keçesi köprü bana şu korda içi götürdü. Üstü buladı da tezgahı tamamda. O çakıl tamamda turmaydı köpünce. Çakıl tarafta utlaşke boradı. Aynen. Ağzıklanış için çakıl bitti utadı, aslında onu korlu tarafta yürüydü. Onun üzerine koplan izmeyiz, şu kor bulan izmeyiz kiti uğradı. Tağ içkileri hüşşör ve tabii kabiliyetlerine cüdeyem kattık işarışadı. Aralık masafamız 700-800 metreçe olsa da, biz de ses karıştı şekilli, toda başçısı suruğunu özleri için hafsız bölgen cöge tartıp getirdi. Biz ise belgilengen yönelik boylap yukarıya çıkışta devam edemiz. Anca yol basıp, 2 ayca avval ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan, 3ta bolasi bilan ketayotgan ona qoplon foto qopqonga tushgan joyga yetib keldik. Buni endi qo'yayotgan paytimizda ba'zi e'tiborli bo'lmasa, mana bu oldidagi tutta yoki daraxtlarni albatta shoxlarini sekin ochib qo'yishdan oldin joy tanlab qo'yamiz. Buni to'g'ritgan joyga qo'yib keta olmaymiz albatta. Eğer koyup gelsem, daraklar, şoklar, kımırlayan payetle bu işleydi. Bu işleyen payetle samarası işleydi. O zaman o bir şomol pütanı kımırlasam, bu işle bir ötü uğradı. Şunun için biz albatta bunu oğlunu toz alıp, kadırda oğlunu hapsız kılıp, kaçan yine bunu yukat etken derece, ama hayvan, yok ki kuş, şuna kan ise, utkan bileke bir işler çıktı, bize ricalaştırıp koyalım bunu. Gündüzü bir sizilmedi, bu kişisi manımca bize bu hiç kanakası yüzler yonmaydı bu. Bu keçesi uca hayvanlarda kuzuge taşlanırken bize şunu bildik bunu. Bana bir pozisyon bana bir nokta numarası bu lazer kesi. Şu kurunsa gerek. Biz adı albatta koplonlarımız kub oldu. Ayı, koplonlar, olup gitti koplonların. Bunlar lavuşkalardı. Bazılarını topluyor, bazılarını hole geçe top olganımız yok. Bana şu nokta canavarlar değil mi? Bize cüda hazır yine bari bir yıllar yeni tecrübemiz ortup şunu bize mümkün borcu olalım etken şarayı kekil koyup gitkili olmaz. Koydalanır. Foto qopqonlarini to'g'ri joy tanlab qo'yishdagi nozik jihat shundaki, har bir jonivorning bo'yining uzun kaltaligi, qorning qalinligi e'tiborga olinishi kerak. Agar bu jihatda ozgina xatolikka yo'l qo'yilsa, tasvir sifatida kamchiliklar bo'lishi mumkin. Biz buni albatta qo'ygandan keyin ham o'zimiz utamiz, qimirlab, keyin olib kadrga qaraymiz. Mana to'g'ri o'g'anmi yo pastmi yo balanmi shundan bilamiz. Shularni hisobga olib biz qo'yib ketamiz. Shu bu hech qachon shamolga yoki bir nimaga qimillamasi kerak bu. Juda qimillamasi kerak. Umuman qimillamasi kerak. Bu o'zgar. Yo ishlamaydi. Bu o'zgarib ketadi. Bu mana bu olinayotgan kadr yo tepaga qarab qoladi yo pastga qarab qoladi. Biz ko'zlagan maqsad yo'lni ololmay qoladi. Shuning uchun buni juda ham mahkam holatga qotirib, har atroflarini toshlar bilan berkitib, shu shomolgami nimagami qimillamayotgan holatga keltirib qo'yamizda biz buni. Asosan buni qaysi jonivorlar payqaydi-yu, qaysilari payqamaydi? Buni payqayotgan shu qor qoplon bilan ko'proq mana shu ayiq. Shu ikkalasi payqayapti. Kiyiklarchi? Yo'q, kiyiklar payqamayapti. Bu ayiq bilan qoplon kunduzmi, kechqurun payqayapti? Kechasi, kech. O'zimizda odam ko'r bilinmaydi. Bu hayvonga albatta bilinar ekan. Biz shunday o'zimiz taxmin qildik. Bu yerdagi ishlarimiz bitdi. Kunimiz ham oxirlab boryapti. Ortga qaytsak bo'ladi. Hali boshpanamizga yetib olgunimizcha ham yarim tun bo'lsa kerak. Bugungi tasvirlardan ko'nglimiz to'ldi. Haqiqatda yovvoyi tabiat jozibador, ularni tomosha qilish juda ham zavqli.
Safarımız avvalida qor qoploni va Sibir tog' echkilariga oid hayratlanarli ma'lumotlarni bilganimizda ularni ko'rish istagimiz juda ham yuqori edi. Chunki ming yillar davomida bu tog'u toshlarning hukmdori bo'lgan qor qoplonlari ulkan milliy boyligimiz. Shuning uchun ham nafaqat qoplonlarni balki butun tabiatimizni undagi jamiki jonliqlarni asrab qolish uchun birgalikda harakat qilishimiz lozim. Ana shunday xayollar bilan boshpanamizga ham yetib keldik. Bugun qo'riqxonadagi safarimizning oxirgi kuni. Shuning uchun kechqurun barchamiz birga Tanxoz daryo bo'yida Gulxon atrofida dildan suhbatlashdik. Madaniy hordiq oldik. Qor qoploni bu tabiatni, iqlimni o'lchami. Qor qoploni bor joyda demak tabiat o'lmagan. Demak iqlim normal yuraveryapti. Uni ustiga qor qoplonlari ko'paygan. Demak, uni oziqasi ham ko'paydi. Uni oziqalari ham bo'lmasa ular ko'paya olmaydi buncha. Qor qoplonlari har 2 yilda bitta bolalaydi. 2ta, 3ta uzoq bilan. Dunyoning 12 davlatida uchraydi, xolos. Boshqa davlatlarda yo'q. Sar tog'larini o'simlik va hayvonot dunyosi yana boyisin. Balki hali aniqlanmagan hayvonotda ham bordir, jonivorlari bordir, jonzotlari bordir. Mana shu ishlarda ulkan ulkan zafarlar tilayman. Kimlardir yoshligini eslab, cho'g'ga kartoshka tashlab qo'ydi. Jamoaga qo'yin jamoaga. Qayerga borsak jonivorlar topib beryapti-da aka. Ha. O'z jo'ra olib ketdi o'z jonivorlar bilan. Shunday. Oilamizdan yiroqligimizga hech ham bilingani yo'q-da. Birimiz bilan aka, birimiz bilan ota bola bo'lib ketdik. Shu yo'lda ham avval yozda kelganimizda ham bir xodimlaringizda bir hech xafa bo'lib ketmagandik. Shunday. Mana bu safar kelganimizda bir yangi qirrasini kashf qildik. Hofizlari ham bor ekan aka. Shunday. Qashqadaryoning bir milliy bir kuylaridan eshitsak aka, nima deysiz? Rahmat. Bitta chiroyli qo'shiq eshitamiz mana qo'riqlash xodimimizdan. Qani, sizlar endi ish bilan birgalikda mana shu tog'larda mana shu bayram kechalarini ko'pini o'tkazdik. O'zimiz mana shu chiroyli davra qilib, sizga dayroq bir shukuh baxsh etishni iltimos qilamiz. Rahmat. Marhamat. Karamşırmağımdan Kırıklar çavda açına yara üstümde geldim Şar tavlardan yara üstümde geldim Çavdım bir kırkarıp Kıldım tuyuna Kıldım tuyuna Yara uttum da geldim Sarı tavlardan yara uttum da geldim Montaraj tavlardan uttum da geldim Gürüngümüz samimi ve kızıkarlı olsa da kun boyu tek ayakta yürüp çerçekenimiz için ham gözlerimiz yumulup kete başladı. Demak, joy-joyimizga kirib dam olsak ham bo'ladi. Ertalab sahar turdik. Yuklarimizni yuk xaltalarimizga joyladik. 5 kunlik safarimiz davomida bizga yo'l boshlovchilik qilgan qo'riqxona xodimlariga minnatdorlik bildirib, ular bilan xayrlashdik. Albatta, ularning yordami bo'lmaganida ishimizda unum bo'lmasdi. Qo'riqxona xodimlari qo'riqxona hududida o'suvchi har giyoh, ularning foydasi va xususiyati, hayvonot dunyosi, dara va cho'qqilarning har bir toshi-yu chuqurigacha bilishadi. Xalqona tilda aytganda bizning tilimiz osilib qolsa-da, ular charchash nimaligini bilishmaydi.
sovuq jon-jonlardan o'tsa-da aslo nolishmaydi. Mana shu ko'ngli toza, samimiy do'stlarimizga siz aziz teletomoshabinlar nomidan ham rahmat aytib qolamiz. Yurtimizning maftunkor go'shalari bo'ylab safarlarimiz esa davom etadi.